Men sotib olmoqchi bo'lgan uy o'g'ilning nomiga rasmiylashtirilgan bo'lsa-da, aslida otasini puliga olingan ekan. Uyni sotish bilan bog'liq barcha qarorlarni ota qabul qilar ekan. Shuning uchun men pulni otasiga berdim. Shu kelishuvim to'g'rimi? Garov puli olinganligi haqida otaning tilxati huquqiy kuchga egami? Siz tomoningizdan kelishilgan ushbu bitim qonun talablariga zid hisoblanadi. O'rtada ushbu bitim buning kelgusida ijro etish bo'yicha muzokara chiqqan taqdirda qonun talablariga ko'ra siz o'z huquqlaringizni himoya qilishda qiyinchiliklarga yuzaga kelasiz. Sababi uy joy kimning pul mablag'i hisobiga olinganligidan va uy joyini tasarruf etishda kimning xohishi ahamiyat kasb etishidan qat'iy nazar huquqiy hujjatlarga ko'ra uning mulkdori sifatida ko'rsatilgan shaxs tomonidangina tasarruf etilishi mumkin. Shu sababli ota ushbu uy joyini haqiqatda o'ziga tegishli bo'lishi mumkin, huquqiy jihatdan mulkdor bo'lmaganligi sababli tasarruf etishda qonuniy vakolatga ega emas. Zero O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 90-moddasiga ko'ra farzandlar ota-onalarning va ota-onalar farzandlarining mulkiga nisbatan daxl qilishga haqli emaslar. Bundan tashqari, Fuqarolik kodeksi 234-235-moddalariga ko'ra majburiyat taraflari sifatida faqat ushbu majburiyatlarga nisbatan daxldor bo'lgan shaxslar ishtirok etishlari mumkin. Shu sababli sizga ushbu uy-joyni olish yuzasidan huquqiy hujjatlarga ko'ra mulkdor bo'lgan shaxs bilan kelishishingiz va ko'chmas mulk oldi-sot shartnomasini amaldagi qonunchilikda belgilangan tartibda notarial rasmiylashtirishingiz tavsiya etiladi. Otaga bergan pulni qaytarib olish bo'yicha nizo kelib chiqqan taqdirda esa umumiy tartibda pul mablag'larini qaytarish yoki zakalat pulini undirish haqida sudga murojaat qilish huquqingiz tushuntiriladi.